Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatuv qonunchilikda yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Bu galgi mavzumiz yanada qiziqarli. Ishonchnoma olish tartibi to'g'risida. Ishonchnoma o'zi nima? Xo'sh, buni qanday tartibda olish mumkin? Biz bugun shu maqsadda studiyamizga Zangiota tumanlararo iqtisodiy sudining sudyasi Iroda Qurbonovani taklif etganmiz. Iroda opa, xush kelibsiz. Iroda opa, sizga savolim quyidagicha. İşonchnoma ve uning turları, shakllari haqida dastlab ma'lumot berib o'tsangiz. İşonchnomani o'zi qanday olinadi? Bu nima uchun kerak? İşonchnoma, ya'ni bir shaxsning ikkinchi shaxsga, uchinchi shaxs oldidagi vazifalarni bajarish uchun yozma ravishda vakolat berish, bu işonchnoma deyiladi. İşonchnomani oddiy yozma shakli hamda notarial tartibda tasdiqlangan shakllari mavjud. Ushbu oddiy yozma shakli korxona muassasa tashkilot tomonidan, ya'ni yuridik shaxslar tomonidan vakilga berilnadigan oddiy yozma shaklidagi ishonchnoma hisoblanadi. U yuridik shaxsning rahbari tomonidan imzolanib va muhri bo'lgan taqdirdagina muhr bosib tasdiqlanadi. Notarial tartibda tasdiqlanadigan ishonchnoma esa bu notarial tartibda tuzilishi lozim bo'lgan bitimlarga tegishli bo'lgan bitimlar tuzilishi uchun berilnadigan ishonchnoma bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari oddiy yozma shakli hamda notarial tartibda tasdiqlangan ishonchnomalar bu notarial tartibda imzolanishi kerak bo'lgan bitimlarni tuzish uchun lozim bo'lgan ishonchnomalar berilishi lozim bo'lgan ishonchnomalar hisoblanadi. Ishonchnomaning qanday shakllar bor o'zi va shakllari xususida ma'lumot berib o'ting. Ishonchnomani oddiy yozma shakli va notarial tartibda tasdiqlangan shakli. Bundan tashqari ham ishonchnomani shakllari mavjud. Ular xat-xabarlarni olish, pasilkalarni olish, nafaqalarni olish, pensiyalarni olish, shuningdek bola pullarini olish bo'yicha ishonchnoma berilishi mumkin. Bunda ishonchnoma berayotgan shaxsni ishlayotgan yoki o'qiyotgan yoki yashayotgan o'z-o'zini boshqarish organlari tomonidan tasdiqlab berilinadi. Hozir aytgan shakllaringizdan boshqa turlari ham mavjudmi? Albatta, ushbu shakllardan tashqari xat xabarlarni olish, pochta telegraflarni olish hamda nafaqalarni, bola pulini, pensiyalarni olish bo'yicha ishonchnoma berilishi mumkin. Bular, ya'ni ishonchnoma beruvchi shaxsning u ishlayotgan, o'qiyotgan yoki yashayotgan joydagi o'z-o'zini boshqarish organlar tomonidan tasdiqlab berilinadi. Masalan, mana shu uy-joyini olish uchun ham ishonchnoma yoki o'sha nafaqa pullarini olib kelish uchun ham fuqaroga bir martalik ishonchnoma beriladimi yoki u qaysidir muddatgacha beriladimi? Ishonchnoma muddatlariga to'xtaladigan bo'lsak, ishonchnoma 3 yil muddatgacha berilinadi. Agarda ishonchnomada muddat ko'rsatilmagan bo'lsa, ushbu ishonchnoma 1 yil muddatgacha o'z kuchida bo'ladi. Endi ishonchnoma berilgan kuni ko'rsatilmagan ishonchnomalar esa bu ishonchnomalar haqiqiy hisoblanmaydi. Yana bir jihatiga e'tibor qaratishimiz kerak. O'zbekiston Respublikasida notarial tartibda tasdiqlangan ishonchnoma orqali xorij mamlakatlarida harakat qiluvchi shaxsga berilgan ishonchnomalar ham mavjud. Ular muddatsiz hisoblanadi. Ishonchnoma bergan shaxs tomonidan bekor qilinmagunga qadar ular amalda bo'ladi. Shuningdek, hozir yuqorida to'xtatilib o'tilgandek, pensiyani yoki stipendiyani olish bo'yicha bir marotabali ishonchnomalar ham berilishi mumkin. Demakki, muddatlar aniq belgilangan. Agarda fuqaro xorijda turib, ishonchnoma orqali mol-mulkini sotish huquqini ham berishi mumkinmi? Albatta, ushbu xorij mamlakatlarida yashayotgan O'zbekiston Respublikasining fuqarosi notarial tartibda tasdiqlangan holda o'zini yaqiniga yoki bo'lmasam vakolat beruvchi shaxsiga ishonchnoma berishi mumkin va ushbu ishonchnoma orqali ushbu mulkdan foydalanishi va tasarruf etish huquqlarini ham berish mumkin. Iroda opa, bu qonunchilik bo'yicha ham belgilanganda Fuqarolik kodeksining 138-chi moddasida ham o'sha yuridik shaxsning ishonchnomasi bandi kiritib o'tilgan. Shu haqida ham bir teletomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz. Yuridik shaxslar tomonidan, ya'ni korxona muassasa tashkilotlar tomonidan vakilga berilnadigan ishonchnomalar mavjud. Ushbu ishonchnomalar yuridik shaxs rahbari tomonidan imzolanadi va
muhri bo'lgan taqdirdagina tasdiqlanib, ushbu ishonchnomada berilgan vakolatlarni amalga oshirish uchun yozma vakolat, ya'ni ishonchnoma taqdim etiladi. Notarial tartibda tasdiqlangan ishonchnomalarga tenglashtirilgan ishonchnoma degan nimani tushunish mumkin? Shunday holatlar ham yuz berishi mumkinmi? Albatta, ushbu notarial tartibda tasdiqlangan ishonchnomalarga tenglashtirilgan ishonchnomalar mavjud, qonunchiligimizda belgilangan gospitallarda, sanatoriyalarda, harbiy davolanish muassasalarida ushbu muassasalarning rahbari tomonidan va ularning o'rinbosari tomonidan tasdiqlangan ishonchnomalar notarial tartibda tasdiqlangan ishonchnomalarga tenglashtirilgan. Shuningdek, ushbu ishonchnomada avtomototransport vositalarini boshqarish va uni tasarruf etish huquqi mustasno bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, harbiy xizmatchi harbiy muddatini o'tayotgan harbiy qismlarning rahbari tomonidan ham ozodlikdan mahrum etish muassasalari yoki qamoqxonalarda ham ularning rahbarlari tomonidan imzolangan ishonchnomalar notarial tartibda tasdiqlangan ishonchnomalar bilan teng ravishda amalda bo'ladi. Bularda ham avtomototransport vositalarini boshqarish hamda ularni tasarruf etish huquqi mustasno bo'lib hisoblanadi. Ya'ni ularga bunaqa vakolat berish huquqi yo'q. Ishonchnomani qanday hollarda bekor qilish mumkin va qachon bekor qilish belgilangan? Qonuniy talablari bormi buni ham? Albatta. Ushbu berilgan ishonchnomalarni bekor qilish ishonchnoma muddati tugaganda bekor bo'ladi. Ishonchnoma bergan shaxsning o'z xohishiga ko'ra bekor qilish ham bekor qilishga olib keladi. Shuningdek, ishonchnoma olgan shaxsning bosh tortishi ham ushbu ishonchnomani bekor qilishga olib keladi. Shuningdek, ishonchnoma olgan shaxsning muomalaga layoqatsiz deb topilishi yoki muomalaga layoqati cheklangan deb topilishi hamda uni bedarak yo'qolgan yoki vafot etganligi ham berilgan ishonchnomani bekor bo'lishga asos bo'ladi. Endi yuridik shaxslarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, yuridik shaxslar tomonidan berilgan yuridik ishonchnoma bergan yuridik shaxsning faoliyati to'xtatilganda yoki bo'lmasam ishonchnoma olgan yuridik shaxsning faoliyati to'xtatilganda ham ishonchnoma bekor bo'lishi belgilab o'tilgan. Mana ishonchnomani bekor qilish xususida ma'lumot berib o'tyapsiz-da, ishonchnomaning bekor bo'lganligi haqida shaxslarga qay tartibda xabar beriladi va ishonchnoma olgan shaxsning ishonchnoma bekor bo'lgandan keyin qilgan harakatlari haqiqiy hisoblanadimi? Buni qonuniy normalar qanday? Ishonchnoma bergan shaxs tomonidan ishonchnoma bekor qilingan taqdirda ishonchnoma, ya'ni ishonchli vakilni belgilangan tartibda xabardor etish kerak. Ushbu ishonchnoma belgilangan tartibda xabardor etilmasdan, ya'ni bilmagan yoki bilishi lozim bo'lmagan tartibda ushbu ishonchnoma orqali harakatlar amalga oshirilgan bo'lsa, u qonuniy hisoblanadi. Biroq ishonchli vakil ishonchnoma olgan shaxs ishonchnoma bekor bo'lganligini bila turib harakatlarni olib amalga oshirilishi esa ishonchnoma bergan vakil uchun huquq va majburiyat keltirib chiqarmaydi. Demakki, ma'lum bir tartib tamoyillari bor. Albatta. Mana o'zingiz bevosita Zangiota tumanlararo iqtisodiy sudida sudya bo'lib faoliyat yuritar ekansiz. Sizga bermoqchi bo'layotgan navbatdagi savolim, iqtisodiy sudlarda vakilning vakolatlari qay tartibda rasmiylashtiriladi? Iqtisodiy sudlarda O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiy protsessual kodeksining 62-moddasida belgilab qo'ygandek, vakilning vakolatlarini rasmiylashtirish belgilangan. Unga ko'ra, yuridik shaxs tomonidan belgilangan tartibda ishonchnoma orqali vakillar ishtirok etadi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, yuridik shaxs tomonidan, ya'ni ularni ushbu sudda ishtirok etishi, da'voni tan olishi yoki bo'lmasam da'vodan voz kechishi, da'voni qisman tan olishi yoki bo'lmasam kelishuv bitim tuzishi, mediativ kelishuv bitimlarini tuzish vakolatlarini berishi hamda ushbu ishonchnoma orqali ularning ijro davridagi xatti-harakatlarini berilgan bo'lishi mumkin va ushbu ishonchnoma orqali iqtisodiy sudlarda vakil o'z vakolatlari doirasida faoliyatini ko'rsatadi. Demakki, aniq ishtirok etadi. Ishtirok etadi. Ya'ni sud ushbu
ishonchnoma orqali vakil sudlarda ishtirok etish huquqi mavjud bo'ladi. Advokatlarning vakolatlari qanday bo'ladi bunday holatlarda? Advokatlarning vakolatlari alohida qonunchilik tartibida belgilangan bo'lib, advokatlar ishtirok etish uchun maxsus order taqdim etiladi sudlarda ishtirok etish uchun hamda ushbu sudda vakilning nomidan ish yuritish, ya'ni da'von tan olish, yo'q da'voni rad etish va boshqa huquqlari bo'yicha vakil tomonidan berilgan ishonchnoma orqali ishtirok etish vakolati bo'ladi. Iroda opa, bugungi kunda Zangiota tumanlararo iqtisodiy sudida sudyalar tomonidan mana fuqarolar murojaatlari bilan ishlash, fuqarolar tomonidan kelib tushayotgan masalalarni o'z vaqtida yechimini topish, ularning haq-huquqini oshirish borasida qanday ishlar, qanday bir amaliy tadbirlar amalga oshirilib, shular xususida bir teletomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsangiz. Hozirgi kunda iqtisodiy sudlar tomonidan va barcha sudlar tomonidan deb fikr bildirsam mubolag'a bo'lmaydi. Kelib tushayotgan murojaatlarni o'z vaqtida zudlik bilan hal qilinishga harakat qilinyapti. Bunda O'zbekiston Respublikasi sudlar tizimida bir qancha qulayliklar yaratilgan. Kelib tushgandan boshlab 5 kun ichida tayinlash muddati mavjud va ushbu ishlarni, kelib tushgan ishlarni 5 kunga qolmasdan tayinlanadi va gibrid pochta orqali korxona muassasa tashkilotlarini manziliga yuborilnadi va ushbu manzilga yetib borgandan keyin xabardor etilgandan keyin ishni ko'rishni boshlab tezkorlik bilan ishni yakunlashga to'g'ri kelyapti. Ayrim holatlarda bizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, korxona muassasa tashkilotlar tomonidan kelib chiqqan nizolarni hal etilishida taraflarning mediativ kelishuviga ko'plab erishilyapti. 2021-yilni sarhisob qiladigan bo'lsak, 2020-yilga qaraganda keskin ravishda farq bor. Bunda mediativ kelishuv tuzgan tashkilotlar bir muncha 4-5 barobarga ko'paygan desak mubolag'a bo'lmaydi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi barcha sudlar tomonidan, shuningdek, iqtisodiy O'zbekiston Respublikasi Toshkent viloyati Zangiota tumanlararo iqtisodiy sudi tomonidan ham bir qancha tushuntirish ishlari amalga oshirilmoqda. Bunda belgilangan tartibda har shanba kunlari mahalla fuqarolari yig'inida fuqarolar, korxona muassasa tashkilotlar, mahalla fuqarolari va mahalla vakillari ishtirokida targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Bunda ularni qiynab kelayotgan muammolariga yechilishiga to'g'ri yo'nalish ko'rsatilmoqda. Ushbu yo'nalish mahallada fuqarolarning hamda korxona muassasa tashkilotlarining huquqiy ongini oshirish bo'yicha targ'ibot ishlari natijasida O'zbekiston Respublikasining sudlariga, shu jumladan Zangiota tumanlararo iqtisodiy sudiga murojaatlar keskin kamayishiga olib kelindi. Bundan nima dalolat beradi? Aholimizni, fuqarolarimizni hamda yuridik shaxslar korxona muassasa tashkilotlarini huquqiy ongi oshib o'z huquqlarini va majburiyatlarini biladigan bo'linsa, sudgacha ushbu kelib chiqadigan nizolarni bartaraf etishga erishilmoqda. Demakki, masalalar o'sha kelib tushayotgan murojaatlar o'z joyida, o'z vaqtida yechimini topyapti. Bartaraf etilmoqda. Rahmat, Iroda opa, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun. Albatta, sudlar tomonidan ko'rib chiqilayotgan har bir masala, o'sha fuqarolar murojaati eng avvalo inson qadri, inson manfaati uchun qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Aziz tomoshabinlar, biz shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.